Savolga savol bilan javob berganlarni yoqtirmayman, jiyan. Men esa dadamni har xil shubhali ishlarga aralashtirishlarini xohlamayman. Seni sharofating bilan o'sha yalmog'izni buyrug'ini bajarishga majburman. Chokram akam bilan oralaringda nima bor bilmayman. Bilishni ham istamayman. Oyi, ha? Oyi. Namuncha shoshilasan, orqangdan it quladimi? Alo. Yaxshimisan? Ha, yo'ldaman. Endi uyda kelaga. Nima deymiz? Kiyim dedim senga. Hozir, hozir. Voy, kim bo'ldi ekan? Mana. Iya, Maftuna? Qizim? Ishtavoqli kelibsanmi? Maftuna? Bola, nega kayfiyating yo'q, tinchlikmi? Maftuna, meni yuragimni siqma bolam. Nima bo'ldi, gapir. Oyi. Shokram aka meni ishdan haydadi. Voy, o'lmasam. Opa tezroq gapiring, do'konda edim. Alo? Bilasanmi, Sevo? Bu yerda yotaverib juda ham zerikib ketdim. Bir amallab doktordan ruxsat oldim. Voy, bilasanmi, Sevo? Ha, bilaman, bilaman. Oyimga aytaman. Sinov keladilar uyga. Haligi, Sevo? Ha, bo'pti, mayli, meni vaqtim yo'q. Keyinroq gaplashamiz, bo'pti, mayli. Uf. Zo'r qutuldim. Kecha kimdir Shokram akini itiga zahar beribdi. Shokram aka mendan gumon qilib haydab yubordi. Ha, indamadingmi, bola? Senda ayib yo'qligini aytmaysanmi? Tushuntirmoqchi bo'ldim, oyi. Xo'jayin quloq solmadi. O'sha itini juda ham yaxshi ko'rarkan. O'lib qolganiga jahli chiqib ketdi. Oshxonada nimani hidi, oyi? Oyi? Ha. Ha, yo'q, kuydirgandim. Shunaqa gapni o'rta. Yaqinlashib qoldingmi o'zi? Mana kelib qoldik. A, shumi? Mana akam o'zi. Xo'p. Javobini aytaveraman. Aka, tanishing. Bu Maqsud. Bu akam Abror. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Maqsud. Abror. Tanishganimdan xursandman. Men ham juda ham xursandman. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, xo'sh, Maqsudjon. Do'konimiz yoqdimi? Yaxshi aka, ko'rinishlari yaxshi. Ancha odam gavjum joyda joylashibdi. Savdo yaxshi bo'layotgandir? Yaxshi, yaxshi. Ha, yaxshi. Bemalol kirib ko'rishing mumkin. Hech narsa xarid qilmasang ham xafa bo'lmaymiz. Qani marhamat. Qani o'rtoq? Kir. Ey. Labi aka. Oyimga qo'ng'iroq qilsam, telefonlarga javob bermayaptilar.
Uyga bora bir xabar olib kelsang bo'lardi, uka. Tinchlikmikan? Xo'p, xo'p. Siz Maqsudga qarang. Men hozir borib tezda qaytaman. Xo'p, bo'ldi, bo'ldi. Xotir olma. Maqsud? O? Do'konimiz qalay ekan? Xo'jayinning do'konidan kam joyi yo'q ekanmi? Kam joyi yo'q-u, lekin bizning do'konda tanlov ko'proq-da, aka. E, albatta. Endi sizning xo'jayiningiz bizdan ancha oldin boshlaganlar. Biz ham kengash niyatlarimiz bor. Xudo xolasa, aka. Hammasi asta-sekinchilik bilan degandek. Mana shu firma bilan ishlayapsizlarmi? Hmm. Bizga ham mahsulotlarni taklif qilishgandi. Sifati qanaqa ekan? Juda ham yaxshi. Bu shampun firmasi juda ham yaxshi. Xohlasang, u yoqda ham boshqa mollarni ko'rishing mumkin. Yo'q, yangi mollar ham bormi? Bor, bor. Qani aka, ko'ramiz bo'lmasa. Menga nimadir demoqchimisiz? Keyin gaplashaylik, oyi. Yo'q. Hozir gaplashamiz. Yo'q, xuddi dimog'inga urishi bilan ko'ngling aynib ketyapti, qizim. Nimalar bo'lyapti, bola? Bilmayman, oyi. Doktorga boramiz. Doktorga ko'rinasan, qizim. Doktorga qanaqa tushuntiraman, oyi? Uyalaman, oyi. Sen uyalsang, men tushuntiraman. Bugun Zubayda Zeboga qo'ng'iroq qilibdi. Biratola singligini ham olib kelamiz. Men hozir kiyinib chiqaman. Sen ungacha tayyor bo'l. Uyga ketganingga yarim soat bo'ldi, o'rto. Kemiysanmi, tezroq? Do'stim, uyda ozgina ishim chiqib qoldi. A, bo'pti, bo'pti. Bo'lmasa, keyinroq kelaman yana. Bo'pti, xo'p. Xo'p. Mayli, aka, charchamanglar. Shoshmang. Labbay. Bir daqiqa. Do'konimizdan nimadir oldingizmi? Yo'q, aka. Men Shuhrat do'stiman. Yangi do'kon ochdik deganiga ko'rgani kelgan edim. Rostdan hech narsa olmadingizmi? Yo'q, hech narsa olganim yo'q. Iltimos, sumkangizni ko'rsating. Tushunmadim. Sotuvchi sifatida talab qilishga haqqim bor. Sizdan ko'p narsa so'ramadim, shekilli. Shunchaki sumkangizni ko'rsating, bo'ldi. Siz hozir meni o'g'ri deb o'ylayapsizmi? Ana bemalol ko'ravering.
O'g'risan deysanla. Bu nima? Cheki bormi bularni? Tushunmadim. Bular sumkamga qayerdan kelib qoldi? Demak cheki yo'q. Tushunmadim. Yo, men do'koningizdan hech narsa olganim yo'q aka. Bu sumkamga qayerdan tushib qolganini bilmayman. Bu qanaqadir anglashilmovchilik bo'lishi kerak. O'g'irladingiz, shunaqami? Nimalar deyapsiz? Qanaqa o'g'irlik? Kerak bo'lsa pulini beraman, mana. Pulingizni sumkangizga solib qo'ying. Hozir militsiya xodimlari kelishadi. Vaziyatga oydinlik kiritamiz. Aka, 3 dona shokoladga militsiya chaqirmoqchimisiz? Mana pulini beraman deyapman. Do'kondan hech narsa olganim yo'q. Bu sumkamga qayerdan tushib qolganini bilmayman. Mana pulini oling. Bo'ldi, men sizni tushundim. Hozir militsiya xodimlari kelishadi. Keyin vaziyatga oydinlik kiritamiz. Aka, shoshmang. Mana pulini beryapman-ku. Maqsud, mashoqa nima bo'lyapti? Abror aka, mana bu shokoladlar sumkamga tushib qopti. Do'kondan hech narsa olganim yo'q. Militsiya chaqiraman deyapti. Xohlasanglar mana pulini beraman deyapman. Men hech narsa olganim yo'q do'kondan. Shunaqa bo'ldim, Zafar. Shunaqa. Sumkasidan chiqdi. Tushunarli. Mayli, Zafar, sen ishlaring qilaver. Maqsud, xonamga kir, o'sha yerda gaplashamiz. Yur. Vay başım. Shogir akamnikida tarziya dedim. Qayoqqa qo'ygandim, ha? Mana ekan. Mana. Zülfiyanı telefonu uçuk şekildi. Uf. 100 gram atmasam bu meyi. Kellem işleme yaptı. Qorin kechmasligim kerak edi. Ana endi kalla ishlay boshladi. Zulfiya Shokir akamga ta'ziya bildirish kerak dedim. O'g'i akamni uyda kim? Bu yoqqa ketgan ekan. Yoki o'zimi? Hayyo'q. Shokir akam uncha-munchaga jon bermaydi. Yoki xotini fit bo'lganmikin? Kasalband deb eshitgandim.
Aniq. Keyin oyim ketgan. Yuvosh xotin edi, rahmatli. Uyga bo'lsa ham akamda. Jigarim. Yuragim achiydi. Keyin oyim ketibdi. O'zingiz sog' bo'ling aka. Sizni sog'lig'ingiz uchun aka. Maqsudjon. Mana ikkita sotuvchining guvohligi. Ular sumkangdan o'g'irlangan mol chiqqanini tasdiqlashyapti-ku. Nega tushunmaydi-ya bular? Aka, o'sha narsalar sumkamga qayerdan tushib qolganligini bilmayman. Buni endi ichki ishlar xodimlariga tushuntirasam-ku. Aka, iltimos. Arzimas narsani deb nomim bulg'anmasin. Keling, bir ilojini qilaylik. Qo'rqma. Seni qamashmaydi. To'g'ri, peshoningga o'ri degan tamg'a bosishlari mumkin. Jarima to'lashar. Lekin qamashmaydi. Aka, agar bu ishga militsiya aralashsa, xo'jayin do'kondagi hamma yo'qolgan narsalarni meni bo'ynimga keladi. Bir marta kechiring, iltimos. Kechiraymi? Demak, o'g'irlik qilganingni tan olasan, shundaymi? Key, erkakchasiga gaplashib olamiz. Aybini tan olsang, ichki ishlarga xabar bermayman. Aks holda mendan o'pkalama uka. Axir o'g'irlik qilganim yo'q-ku, Abror aka. Demak, tan olmaysan, to'g'rimi? Mayli, o'zing bilasan. Shoshmang, shoshmang. Mayli. Tan olaman. Nimani tan olasan? Aniq Londonda gapir. Do'koningizdan narsa o'g'irlaganimni tan olaman. Bo'ldimi aka, keturing endi. Qayerga shoshyapsan? Shoshmay tur. Do'koningizdan narsa o'g'irlaganimni tan olaman. Bo'ldimi aka, keturing endi. Qayerga shoshyapsan? Sen bilan suhbat maqsud. Ana endi boshlanadi. Qayerda edi? Topdim. Alo? Qayerdasan oğlum? İşdaman dedi. İşdasan. Sen bemorlaring bilan ovorasan. Shokir amaking esa xotirini o'ligini ustida zor qaqshab yig'lab o'tiribdi. Nimalar deyapsiz dedi? Qanaqa o'lik? Yana chuvaldingizmi? Akam boshiga musibat tushganda tumog'imni aroq o'tarmidi. Keyin noyim olamdan o'tibdi. Eshityapsanmi? Nega olamdan o'tadi? Axir kuni kecha
Menga qarang, bu gaplarni siz kimdan eshitdingiz? Zulfiya men qo'ng'iroq qildi. Peshinga chiqarishar ekan. Shokir amakingni uyiga o'tib, ko'ngil so'rab qo'y. Hop. Bo'pti. Demak, o'sha shokoladlarni siz sumkamga solib qo'ygan ekansiz-da. Bu ishni men qilganimni isbotlay olasanmi? Ablah odam ekansiz. Haqorat qilganligim uchun sotuvchilarga boshqatdan tushuntirish xati yozdirishim mumkin. Deylik, 10 million so'mlik do'konimdan molni o'g'irlaganingni ular tasdiqlab berishadi. Kamida 5-6 yilga qamalib ketasan. Shu kerakmi senga? Mendan nima istaysiz? Deyarli hech narsa. Xo'jayinning do'koni o'zi haqida ora-sirada menga ma'lumot berib turasan. Narli. Maqsad hali Shokir akami? Xo'jayinim bilan oralaringda nima borligini bilmayman. Lekin bu ishlarga meni aralashtirmang. Maqsud, Maqsud. Sen allaqachon aralashib bo'lding. Bu yog'iga g'ing demay, meni aytganimni qilasan. Tushundingmi? Bo'lmasa kameradagi tasvirni ichki ishlarga topshiraman. Do'konimdan ham pul o'g'irladi deb ko'rsatma beraman. Alo. Assalomu alaykum aka. Hazratingizga sherikman aka. Darov seni ham qulog'inga yetib bordimi? Sovuq xabar tez tarqaladi-da aka. Eshitib rosa achindim. Joylari jannatdan bo'lsin. Qachon chiqarmoqsizlar? Nima balo? Mastmisan? Nimalar deb valdirayotganingni bilasanmi? Endi kennoyimam odam. Shundoq hovliga chiqarib ko'mmaysiz-ku? Tushunmadim. Ha? Kennoyning bunga nima aloqasi bor? Ye. Kennoyim olamni o'tganini eshitdim. Qanaqa kening? Itim o'ldi, itim. Tushundingmi, araxor? Iflos? Ta'ziya bildir deganiga tushunmadim-da. Endi aka, it o'lsa ham ta'ziya bildiradim. Ustimdan kulyapsanmi, ahmoq? Senlarga ko'rsatib qo'yaman ustimdan kulishni. Ahmoq. Yana nima gaping bor, hayvon? Kechirasiz, xo'jayin, men vaqtman. Hisobot bermoqchi edim. Shahardan tashqarida ko'mdim itingizni. Juda ham bahavo joy ekan. Bir tomonda dala, bir tomonda sharqirab anhor oqayapti. Anhor o'lsa nima qildi? Nima, o'lgan it chanqasa yer tagidan chiqib suv icharmidi? Endi o'chir. Yo'q, chir ovozingni. Agar yana birog'iz gapirsang, o'zingni o'sha yerga olib borib ko'maman. Uzr.
Oye. Hı. Ha kızım. Nima gap bolam? Doktor nima dedi? Hech nima demadi. Sizni so'rayapti. Meni? Ish qilib tinchlikmi? O'zingizga aytarkan. Sen o'tirib tur bolam. Hiç kim yok ki? İçkerden yığı tavuş içtin mi yaptı? Demek dinçlik. Bu da şükür. Эх, да-да, да-да! Oye. Tinchlikmi kim? Doktor nima dedi? Qizim. Bakirasan kızım. Sen baksan. Nurmat seni aldattı bolam. Baksan. Rostam. Rostam. Canım bolam. Kuzmin çok. Bola, bo'ldi qizim. Ko'nglingni aytishi boshqa narsadan ekan. O'tqopingda muammo bor ekan bola. Hozir doktorga tekshirtiramiz qizim. Hammasi yaxshi bo'ladi bola. Tura qol. Tur, doktorga uchraylik. Tur bola. Ha ha ha.
Yur bala. Daryolar yig'laydi, ko'ksan tig'lasa, tunlar yulduzlar madhin kuylasa, jannatni ber Alloh yolg'iz ayolga. Dardi dunyo ammo shukr qiladi, alamin ko'z tikmas joyga iladi, yolg'izlik boshidan o'tgan Cennet hadiye yolg'iz ayolga yolg'iz ayolga yolg'iz ayolga cennetni bergin Alloh cennetni bergin yolg'iz ayolga yolg'iz ayolga cennetni bergin Alloh cennetni bergin Günahlaring Allohga ayon Ko'zlaring mo'ltirab termular giryon Hatto yolg'izlikni suymaydi chayon Baxtini ber Alloh yolg'iz ayolni Zebo? Hmm? Ano Ikromjon mı? U bu yerda nima qilyapti? Bilmadim. Qo'lida gul. Sochlarini ham chiroyli qilibdimi? O'z anchadan beri hech kimni tepmagandim. Kelib juda ham yaxshi chiqibdi. Jinimisan, Zebo? Gul ko'tarib kelgan yigitni ham tepadimi? Yurchi. Assalomu alaykum, Maftun opa. Zebo, salom. Yaxshimisiz, Ikromjon? Rahmat, yaxshi. Gavhar opam yaxshimilar? Yaxshilar. Sizlarga salom aytib yubordilar. Salomat bo'lsinlar. Zebo, qalaysan? Qishloqda nima gaplar? Tinchlik. Keyin ham qishloqlar hammasi so'rab salom aytishdi. Rahmat. Zebo, Yaxshimisan?
Namıcı salam bir uğraşsız. Yakışman. Mayla, sile gəpləş valiyle. O yenge salam et. Hop, Mayla. Geliyle. Sağ bolin. Zahra opa, qarang ishi jiringlayapti. Hozir. Voy. Assalomu alaykum Farhod aka, yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Akmaljon, dadang keldilar. Dadajonim. O'zimni o'g'lim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat. O'zingiz yaxshi keldingizmi? Meni sog'indingmi? Juda ham sog'indim dadajon. Men ham sog'indim seni. O'zimni o'g'lim. Dadajon? Ha, o'g'lim. Buvamni tug'ilib qoldi. Nima? Kim buvamni jahli chiqib, Maftunobam uydan haydadilar. Endi Maftunobam kelmaydilarmi? Siz safardaligingizda Shirin xola Maftuna degan qizni uy xizmatchi qilib olibdilar. Itga ovqat bergan ekan. It o'lib qopti. Siz buvamdan qo'rqasizmi, dada? A, menmi? Xo'sh. Qo'rqaman. Buvangdan men qo'rqaman, o'g'lim. Bildingmi? Buvam qo'rqarkanlar. Rostdan? Buvamga ayting. Maftun opam uymaz aka kelsin desam, buvangdan qo'rqaman dedilar. Mayli, ichkarida gaplasha qolinglar. Shirin xola ham ertalabdan beri sizni kutyaptilar. Rostdanmi? Kiringlar. Bo'pti, yur. Qani yur o'g'lim, ichkarida gaplashamiz. Ketdik dadajon. Bir gaplashib olamiz. Ha, gaplashib olamiz. Ha, o'g'lim. Seni juda ham sog'inib ketdim. Men ham sizni juda ham sog'indim. Qalaysan o'zing? Rahmat. Ikrom aka? Ha? Sochingizni nima qildingiz? Yarashmabdimi? Yo'q, yarashibdi. Ha. O'zi nima uchun keldingiz? Ha, qo'limdan gipsni olib tashlashdi. Ko'rdim gips yo'qligini. Shuni aytish uchun keldingizmi? Yo'q. Men xola seni ko'rgim keldi. Shuning uchun keldim. Buzoqni boqyapsizmi? Ha. Uydagilar boqishyapti. Iye. Nimaga sizchi? Men institutga o'qishga kirdim. Keyin hozir buzoqqa qarashga vaqt yo'q. Qarang-a, siz studentmisiz? Kulma. Institutda o'qiyotganlardan kam joyim bormi? Zebo. Menga tegasanmi? Nima? Hozir emas. Hozir uylansam o'qishim qolib ketadi. O'qishni tugatgach uylanaman senga. Sizchi? Jinnisiz. Gul kimga? A? Ha. Senga. Buzog'imizga yaxshilab qarang. Qishloqqa qaytganimizdan keyin o'zimiz boqamiz. Xo'p. Unda xayr. Xayr emas. Ko'rishguncha deya Zebo. Boringi.
Menimcha Zebo bilan dadil gaplashdim. Qayerda yashashini bilib oldim. Endi tez-tez kelib turaman. Zebo. Ha. Shuhrat aytdimi? Kim aytganini nima ahamiyati bor? Tuzatishni bilgan odam buzib qo'yishni ham biladi. Farhod ekan xotini qo'ng'iroq qildi. Farhod aka sizni aldab topa. Xotini tirik ekan. Menga? Yaxshisi xotiningizga olib boring. Xursand bo'ladi. Yo'q, gap shundaki hammasi ishdan chiqibdi. Nima? Qanaqasiga birdaniga hammasi ishdan chiqadi? Ha, so'rab qolding. Nima? Shaharning bu tarafi senga tegishlimi? Yo'q. Lekin sen bilan gaplashgan qizlar menga tegishli. Yo'g'i? Rostdanmi?